Krediti borlar, qalban birgamiz. Bugun yana dushanba, 9-fevral dushanba bozor boshlandi. Yana chiqqan. G'izillaymiz, ishni boshlaymiz. Akamiz skuteri, taniganlar bo'lsa talay bosamiz. Bozor turlar ko'payib shekilli hamma harakatda. Ulan Instagram, assalomu alaykum. Qaydaman, to'ydaman. Bu qasasdan qorinni qarang, yuguring men yoqqa. Bu sastabni uyga turmasdan. Siz men yoqqa yuguringlarchi. Bo'ling, yuguring. O'rtaga bo'ling tez. Bo'ling. Yuguring. Odam bor ekan. Onqa hamma uyaladi. Nima uyalasizlar? Boring tez. Yuguring. Mayli, hali ozg'inlarga qarshimiz. Ozg'inlarga emas, semizlarga jenta. Tez, gap. Paga o'ynamizmi? Paga o'ynaymiz, bosing. Bosing tez. Qarang. Tez bo'ling, qarang. Semizlikka qarshimiz akalar, karochi to'ydamiz mana shu. Shogirdlar yurgizmasam bular. Bir oyda. Karochi jigarlar. Bosamiz, semizlikka qarshimiz. To'ylarda yurib, manaqa dangasa bo'lib ketgan shogirdlarga tashakkur. Bosamiz, O'zbekiston hammamiz birmiz. Hunarni ko'paytiramiz, bekarchilik emas. Ishdan tashqari yuguryapman deb uxlab olmanglar. Bo'pti, bosamiz aka. Qon Instagram. Assalomu alaykum. Manzilga keldim. Xizmatimiz jigarlar, xullas bizni bitta ishimiz yana 3 yilmi 4 yil bo'ldi. Samarli Shomen degan ansambl tuzganmiz, xudo xolasa. Yana so'ngra hofiz nima kerak bo'lsa murojaat qilaverasizlar akalar. Tinimsiz mehnatdamiz. Yigit kishiga 40 hunar oz degandek, xizmatdamiz, asakadamiz, xudo xolasa kujganda bir chekaro joydamiz akalar. Asakaliklar bo'lsa padishka qilamiz, hammamiz birimiz. Harakat qilamiz akalar, ish qidirsanglar-ku, prosta qilish kerak, quruq g'ururdan foyda yo'q. Bosamiz, hammamiz birimiz bosamiz O'zbekiston. Uyg'on Instagram akalar, yaxshimisizlar? Shu inson zotiga o'zi yaxshilik qilmaydi, yaxshilik qilib bo'lmaydi degan gap ba'zi paytlarda to'g'ri keladi. Shunaqa iflos odamlar bor. Umuman yaxshilik qilib bo'lmaydi. Hamma ham odam mayli endi. Nima deymiz, hammaga insof bersin. Shunaqa odamlar bor, yaxshilik qilsiz yomonlik kelaveradi. Tanajoni sog' bo'lsa, mana semizlikka qarshimiz bosamiz O'zbekiston. Hammaga insof bersin, hammamiz birimiz. Bitta avlodimiz, hammamiz odam tomon havodan bo'lgan avlodimiz, hammamiz bir-birimizni qo'llashimiz kerak. Bosamiz jigarlar, yaxshi dam olinglar. 8-fevral tugadi. Bugun Instagram, assalomu alaykum jigarlar, yaxshimisizlar? Ertalabdan nimaga uyg'otaman sizlarni? Hozir tushuntirib o'taman. Bu videoyim ba'zi bir haligi o'zidan bir narsani yasab olgan g'ururi bola ancha-muncha ish qilmaydi-da. Ish yo'q deb yuradi-yu, asnaqa akalarga boshlanadi. Sababi bekarchisan, boshqa ish qilsang bo'lmaydimi, kap-katta odam deydiganlar, ishimiz ko'p bizni. Yana bitta ishimni sizlarga obzor qilaman bugun. Akalar, opalar, g'ururni bir chekkaga yig'ishtirib qo'yib, erkak kishi nima ish bo'lsa qilaverish kerak akalar. Xudo xohlash ishimiz davomida ozgina qo'yib qo'yamiz, nima ish qilishimiz. O'zbekiston hammamiz birimiz. Haqiqiy erkak ish tanlamaydi. Ro'zg'or uchun 2dami, 3dami turib harakat qiladi. Xudo xolasa manzilga otlandik. Mana soat 5 bo'ldi. Akalar, ish ko'p, prosta qidirish kerak. Bosamiz, hammamiz birimiz. Videoni oxirigacha kuzatamiz. Qo'llab turasizlar jigarlar. Malak bo'lganiga arvohlar keldi, arvohlar.
Bosamiz, like bosamiz, oktagonliga. Jang ber bizga, biz urushamiz. Bosamiz, manguligiga fanatlik qilamiz, like bosib tarqatib qo'yamiz. Hammamiz birimiz, Rustam Ali barba xizmatchilarida bosamiz, nima o'chirib qo'ydik aka. Bosingiz. Hayrondir, malak bo'lganiga pushaymondir. Instagram assalomu alaykum, yugurish trend qilamiz. O'zbekiston bo'yicha yugurish trend qilamiz akalar. Dunyoni qo'lga olamiz kerak bo'lsa shu yugurish bo'yicha. Hayda itlarni trend qilyapmiz, yugurish trend qilaylik jigarlar. 30 ga kirib kirmay hamma qorin sog'agan. Harakatni boshlaylik. Prosta shunchaki video olamiz, bo'l. Qarabski 1 million prosmotr bor. Bunaqa montaj qilib 2 soat, 3 soat 2 soat, 3 soat montaj qilish kerak-ku akalar. Shuni olasizlar videoni, shuni qo'yasizlar bo'ldi. 1 million prosmotr tayyor. Blogerlar kelib vayn olamiz bu narsalar. Bunga daxuya chiqib qilish kerak ekan. Biz shunchaki bitta videoga olamiz, qo'yamiz bo'ldi. O'zbekiston hammamiz birimiz yugurish trend qilamiz. Harakatlanmasak bo'lmaydi. Semizlik bizga olib ketadi. Xolos O'zbekiston bosamiz yazin.